Assalomu alaykum. Bugun sizlarga choy daraxti yog'i, ya'ni tea tree oil haqida ma'lumot bermoqchiman. Choy daraxti yog'i ko'p asrlardan buyon o'zining antiseptik, yallig'lanishga qarshi, viruslar va zamburug'lar, bakteriyalarga qarshi, og'riq qoldiruvchi, immun tizimini tiklovchi, tetiklashtiruvchi, onkologik kasalliklar bilan kurashuvchi, asab tizimini faoliyatini yaxshilovchi va boshqa ko'pgina foydali xususiyatlari bilan barchamizga mashhur aromaterapiya, aroma vannalarda choy daraxti yog'i keng qo'llanilib kelinadi. Choy daraxti yog'i yordamida krem, shampun va boshqa kosmetik vositalarni to'yintirish va ulardan foydalanish mumkin. Shuningdek, choy daraxti yog'i uy ishlarida ham qo'l keladi. Uning yordamida xonaning havosini tozalash mumkin. Choy daraxti yog'i antibiotik o'z ishini ustidan chiqa olmaganda yoki ular mumkin bo'lmagan vaqtda choy daraxti yog'i infeksiyalar bilan kurasha oladi. Choy daraxtining foydali xususiyatlari: bakteriyalar va viruslar bilan kurasha oladi. Jarohatni tez bitishini ta'minlaydi. Og'riq qoldiradi. Zamburug'lar bilan kurashadi, tetiklashtiradi va quvvat beradi. Onkologik kasalliklarni rivojlanishini oldini oladi. Asab tizimi faoliyatini yaxshilaydi. Stressni oldini oladi. Teri epidermik qavatini sog'lomlashtiradi va yallig'lanish jarayonini to'xtatadi. Aqlni charxlaydi. Shamollash, grippda yaxshi yordam beradi. Sochni mustahkamlaydi. Qazg'oq paydo bo'lishini oldini oladi. Og'iz bo'shlig'i va tishlar salomatligini yaxshilaydi. Ovqatdan zaharlanishda yordam beradi. Hazm qilish jarayonini yaxshilaydi. Sistitdan xalos etadi. Terini namlaydi va mayinlashtiradi. Husnbuzarlardan xalos etadi. Hasharotlarga qarshi vosita sifatida ham foydalaniladi. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.